Dadish, ana yera ikkita qizing bir bilan o'chiribdi. Oysha uxlabdi, ikkitasi menga. Ana yera uchta o'zbek bacha o'tiribdi. Qachon man uzoqroq ketsam, Shirna bilan Shahriga gap otadi ular. Qarang ko'zini. Sizni qiziga qaray turibdi u yoqda. Короче, tayyor bo'ling, yaqin yasovchilar keladi. O'xshaylik, normal er xotin bo'lishimiz kerak. Ikkalamiz ham fikrib bo'lib yuribmiz-ku. Uchovi ham bu yoqqa qarab o'tiribdi. Ko'rinyaptimi? Uchovi ham san qizingga qarab o'tiribdi. Man agar o'zaro yo'qolib qolsam, keyin ular kelib gap otadi. Спокойно bu. Internet вообще ishlamasin, dadish. Kecha man задача lar berdim, darsini qilsin bular. Ha? Нет.